e'tibor bilan o'sha qoldirilgan uchrashuv ham bor. Buxoro nazarda tutyapman. Suvdiyona esa barcha 23 uchrashuvda ishtirok etdi. Yanada himoyaga tayanib qarshi hujumga uzun paslar bilan o'yin qurardi, lekin Buxoroda boshqacharoq. To'pni ko'proq o'zida ushlab va mana bunday Suvdiyona yoki mana shu o'rta pog'onalarda borayotgan jamoalarga qarshi uchrashuvlarda o'yinni nazoratiga e'tibor qaratmoqda. Sardorlar hakam bilan qura jarayonda ishtirok etdi. Bugun uchrashuvni Shavkat Nasim Buxoro o'yini tashkil etishda asosiylardan biri sanaladi. Suvdiyona 4-3-3 taktik sxema bilan o'ynaydi. Doriyev odatdagidek oldingi chiziqdagi futbolchilar qatorida va bugun Ulug'bek Kenjayevga ham harakat qiladi. Bundan tashqari Samandarjon Mavlonqulovni hujum markazida to'p surishiga bugun guvoh bo'lamiz. Zaymovichni zaxirada qolganligi bir reja borligini ko'rsatadi. 5ta himoya chek zarbasi. Doriyev yuqoridan ko'tardi, havoda kurash himoyachilari qaytardi. Mana bu to'pni yerga tushirib olib hujumni davom ettirishga qaror qildi Suvdiyona vakillari. Qanotga Doriyev to'p yetkazib berildi. 14-chi raqam bitta o'yinchini aldadi, tepadi. Tepdi. Birinchi aniq zarba. Doriyevda bunday o'yin qiladi. Andijonga qarshi uchrashuvda mana shu tarzda kirib borib, himoyachini aldab, keyin kuchli zarb bilan to'pni uzoq narigi burchakka joylagandi. Ketdi Doriyev, ichkariga yugurib boryapti jarima donchasi atrofida, uni to'xtatish qiyin, zarba berdi. Ikkinchi marta aniq tepyapti. Va qo'l qolish kerak Surxonga. Zahriklar o'yini davom ettirib qanotga ko'chishgandi. Xo'sh. Bu endi biroz bahsiyroq holat, vaziyatni kutamiz. Farrux Ibrohimov Doriyev bilan to'qnashuvda qat yo'q. Menimcha Doriyev teskari qarab turgandi. Ibrohimov o'zi kelib urdi. Kerak edi. Uning atrofi to'la himoyachilar. Qanday qilib o'tib ketadi bunday tuz himoyada. Va himoyachilarning xatosi xato emas, bu to'p qaytarildi, qahramonim uzatdik. Mavlonqulov yotib oldi, bu oyoq bilan o'ynash kerak edi, bosh bilan to'p tepdi, himoyachi qaytardi, kurash davom etdi, yana ichkariroqqa va mana bu xatodan foydalanib ketishi mumkin Ubaydullayev. Qanday nazarimda. Hozir mana to'p o'tib ketdi kutilmaganda himoyachidan va ulgurganiga Kalakuch keldi, tashlandi va masofasi yetmagan to'p uchun kurash olib borib, yani yugurayotganda to'p hammadan o'tib ketganda himoyachi ham himoyadan chiqib ketmoqda Suvdiyona va xatoga yo'l qo'ydi. Mana shu nuqtada hujumga tez kirishdi Buxoro. Ubaydullayev zarba. Raqib xatosidan foydalanib ketishi mumkin edi Buxoro. Andr Sidorov nazoratchilikda, Achiv komissar Shohrux Husayn. Kalakovich yiqildi. Stanislavovich kirib bordi, pas berdi Buxoro, gol urib ketishga yaqin keldi. Va himoyachidan qaytdi. Suvdiyonaning hujumi davom etyapti. Orqaroqqa to'p tashlandi. Kalakovich uzun uzatmami? Yaxshi o'ynadi. Qiyin vaziyat, qoida buzildi, kartochka ko'rsatilyapti Ubaydullayevga. Chama oldin Ubaydullayev ogohlantirildi va hakamga e'tiroz bildirmadi. Ana endi e'tiroz bildiryapti, shunchaki sakradim bu yerda deb va tirsagi bilan aralash yelka bilan raqibni iyak qismiga zarba berib yuborgan ekan. Sanjar Shohmedov zarba qabul qilib olgan futbolchi rolida va bu yerda Sanjarga to'p o'tmadi. Ibrohimov yaxshi o'ynadi, to'liq hujumga otlanyapti jamoa. Suvdiyona vakillari deyarli butun tarkib oldingi chiziqda. Doriyevdan uzatma va to'pni Qahramonov kimga o'tkazib yubordi? Uning hujumi Sendorov o'tib ketdi, kirib bordi, uzatma, rikoshet, to'p darvozabonga. Olimpikda ham 25 ochko, ularda ham hali to'la o'sha xavf. Mavlonqulov jarima maydonchasi tomon kirib bordi, to'pni uzatdi, qayerga? Jamoa murabbiylari ham o'zgarishlarga o'tishi kerak edi. Mana zo'r pas edi. Mavlonqulov yaxshi kirib bordi, lekin to'pni o'zidan uzoqlashtirib yuborgan. Pant berdi Jo'rayev, yaqinroq kelib.
Mana Eminov topni egalladi, pas berdi, o'tmadi, o'tganida Polatovda har qanday variantlar bor edi, kirib borish, nargi tarafga topni uzatish, Eminovni o'ziga qaytarish, endi esa Doriyevga atalgan pas. Doriyev kirib bordi ichkariga, aldab oldi. Zarba, gol! Hisob ochildi. Doriyev bugun ham gol ura olyapti. Bugun ham jamoasini g'alaba tomon yetaklayapti. 67-inchida o'tmadi va mana bu hujumda Sanjar Shohmedovdan ajoyib uzatma va bu yerda Doriyevdan aqlli harakat hammasini mana shu nuqtada u hal etdi. O'ziga to'pni bo'ysundirib, zarb bilan tepdi va mana shunday nishonlayapti golni. Buxoroni bu gol Pro Ligaga ravona bo'lishiga, Pro Ligaga chipta tutqazishi mumkin Buxoroga bu. Agar Sug'diyonaga g'alaba keltirishga yordam bersa bu. Darvozabon ayblab bo'ldi. Himoyachi aldandi. Sanjarni nishonlaganini ko'rdingizmi? Sanjar Shohmedov hal qildi bu vaziyatni. Gollayev hushtak chaldi. Buxoro Pro Ligaga tushib ketadigan. Sug'diyona Bruno hisobida g'alaba qozondi. Yagona golni Doriyev urdi. Bo'ldi. Ikkinchi taymda kiritildi. Ushbu klub muxlislarini g'alaba bilan tabriklaymiz. Buxoroga so'nggi ikkita o'yinda muxlislar uchun chiroyli o'ynab berishini tilab qolamiz. Shu nuqtada xayrlashamiz do'stlar. Ajoyib o'yin uchun rahmat ikkala jamoaga ham, lekin baribir ham asabiy o'tdi oxirgi daqiqalar, ham ajoyib futbol ko'rdik. Jadvalda so'nggi o'rinlarda borayotgan jamoalardek o'ynamadi ular bugun. Ha, bugun aynan yaxshi o'ynadi ular. Do'stlar, uchrashuvni Abdulla Nurmonov saqlab bordi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.